Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz ajoyib bir top sayt haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni u sayt orqali biz sarmoyasiz dollar ishlasak bo'ladi. Ya'ni bu zarubejniy sayt. Videoni boshlashimdan oldin oxirgi videomda, ya'ni YouTube kanalimdagi mana shu videomda men konkurs e'lon qilib o'tgandim va minimum 50 ta like'dan keyin konkurs g'olibini aniqlaymiz degan deb. Hozir sizlar bilan konkurs g'olibini birgalikda aniqlaymiz. Videoga kiramiz. Video silkasini kopirovat qilib olamiz. Va randomli programmamizga o'tamiz. Mana kirdik bu yoqqa YouTube video silkamizni joylaymiz. Hozir bizga avtomatik danniylarini chiqarib beradi. Mana ko'rib turganingizdek danniylarini chiqarib berdi. Yana bir marta zagruzi dannini bosamiz. Endi va biz sizlar bilan hozir birgalikda 50 rubl g'olibini aniqlaymiz. Buning uchun mana mana shu tugmani ustiga bir marta bosamiz. Ko'rib turganingizdek bizani bugungi konkursimiz g'olibi Oktam Karimov bo'ldi. Zo'r deb yozib bilib kommentariyalari sizni tabriklaymiz. Siz 50 rubl yutib oldingiz. Sorunizni olish uchun bizga Telegram orqali lichni profilimizga yozsangiz, biz sizga tashlab beramiz. Lichni profilimiz silkasi opsionada va zakriplyonni kommentariyada bo'ladi. Endi sizlarga xuddi shunday YouTube'da meni videolarimni ko'rib, sarmoyasiz pul ishlash huzuri bo'lsa, xuddi shu hozirgi ko'rib turgan videolarda yana men konkurs e'lon qilib o'taman, ya'ni 50 rubllik konkurs. Konkursda qatnashish uchun meni kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Xuddi shu ko'rib turgan videolarga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariyaga xohlagan so'zingizni yozsangiz, men kommentariya orqali g'olibni aniqlayman. Demak, sizlarda yana sarmoyasiz konkursda ishtirok etib pul yutib olish imkoniyati bor. Hammaga omad. Demak, biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men videoni boshlayman. Mana ko'rib turganingizdek, bizani bugungi video obzorimizdagi ajoyib saytimiz bu mana FreeCash sayti. Bu sayt orqali biz har xil zadaniyalar bajarib, ya'ni priklejeniyalar skachat qilib, pul ishlashimiz mumkin. Asosiysi bu zarubejniy sayt 100% to'laydi va dollarda bizga pullarimizni to'laydi. Ko'rib turganingizdek, saytga birinchi kirganimizda xuddi shunaqa oyna ochiladi. Va sayt interfeysi vabshe zo'r ishlangan. Ko'rib turganingizdek, yaratuvchilari chiroyli qilib ishlashgan. Endi bu saytdan registratsiyadan o'tishimiz kerak ekanimizdan keyin, birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish uchun mana sign up tugmasini ustiga bosamiz. Va mana ko'rib turganingizdek, registratsiyadan o'tish uchun email yozamiz, username, pasportda 2 marta yozamiz. Bularni qanaqa qilib bonus olishni ham ko'rsatib o'taman. Agar xohlasangiz, sizlar Steam profil orqali registratsiyadan o'tsangiz bo'ladi bittada, yoki Google account orqali bittada registratsiyadan o'tsangiz bo'ladi. Mahol o'zim akkauntimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytda registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunday qoyna ochiladi va ko'rib turganingizdek, mana shu bu odam bizga zadaniyalarni beradi. Pastroqqa tushsa, ya'ni offer partners, bu bo'lim orqali biz har xil kompaniyalar bu sayt bilan shartnoma tuzgan va o'zini zadaniyalarini saytga qo'ygan. Buni ko'rish uchun mana ichiga bitta kiramiz, xohlagan kompaniyalarga bosishingiz mumkin. Mana bu kompaniya uchun o'zini zadaniyasi va o'zini pullarini qo'yadi. Ya'ni 14 dollar mana bu yerda 34 dollarlik zadaniyalar bor. Mana all offers, ya'ni hammasiga bu yerda mobil apps qilib qo'ysanglar bo'ladi, ya'ni telefonlarga. Ko'rib turganingizdek, mana telefon uchun zadaniya, ya'ni priklejeniya 10 dollar pul to'laydi, почти 11 dollar. Desktop uchun ham bor, ya'ni kompyuter uchun ko'rib turganingizdek, va bu yerda multi rewardlar ham bor, mana o'ynashingiz mumkin, 7 dollar beryapti. MyCoinsdan o'zingizlarni pulingizni ko'rishingiz mumkin. Asosiysi bu saytda telefon ham, kompyuter ham, ya'ni Android, Apple hammasi ishlasa bo'ladi. Agar o'zingizga nastroyka qilmoqchi bo'lsangiz, mana Earn 10 bo'limidan mana qilib olishingiz mumkin. iOS, Android hammasi bor, ko'rib turganingizdek, mana hammasini yoqib qo'ysangiz, sizlar ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda ujud zadaniyalar chiqib keladi. Asosiysi dollarda to'laydi. Mana bu yerda 50 sentlik zadaniyalar bor, 1 sentlik zadaniyalar bor. Ko'rib turganingizdek, zadaniya vashcha ko'p. Mana 71 sent o'zingizga yoqqanini qila olganingizni qilsanglar bo'ladi. Mana Alibaba priklejeniyasini skachat qilib 6 sent ishlab olish mumkin. Zadaniyani bajarish uchun nima qilish kerak desanglar, mana 1 dollarlik zadaniyalar ham bor. Misol uchun kiramiz mana pastiga bizaga mana 5 ta zadaniya bergan bo'ladi. Shularni qilishimiz kerak va biz etapma-etap pulimizni olamiz. Start offersni bosib, sizlar zadaniyani, ya'ni bajarishingiz mumkin. Biz inglizcha ham bilmaymiz, nima qilsak bo'ladi desanglar, buni qiyin joyi yo'q. Shundoq shu ekranni screenshot qilib olasizlar va Google Perevodchikka kirib, sizlar rasm bilan perevod qilib olsanglar bo'ladi o'zbek tiliga yoki o'zingizlar bitta-bittalab yozib ham perevod qilib olsanglar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, sayt qiyin emas, faqat kiramiz, zadaniyalar bajaramiz, bo'ldi. Mana priklejeniyalar skachat qilamiz. Agar kattaroq summa ishlamoqchi bo'lsanglar, mana bu yerda mana offers orqali, ya'ni kompaniyalar orqali ham pul ishlashingiz mumkin. Yaxshigina kuniga indamiy 30, 40, 50 dollargacha ishlash mumkin bu saytda zadaniyalar bajarib. Endi yana bitta zo'r tarafi, bu saytda o'zbekistonliklar ham ishlaydi. Mana bu yerda bitta bossanglar, mana global bor. Mana bu yerda hamma qancha pul yutib olganini ko'rib turasizlar. E bu yerda O'zbekiston o'zi ham bor, ko'rib turganingizdek. O'zbekistonlik ancha odamlar ham bu saytdan
haligacha pul ishlab kelyapti. Endi sizlarga boshqa bo'limlarni tushuntiraman. Mana offers, ya'ni tushundinglar nimaligini? Hozirgi kompaniyalar orqali pul ishlash, ya'ni kompaniyaning zadaniyalarini bajarib, endi keyingi bo'limi cash out, ya'ni pul chiqarish bo'limi. Bu bo'limni mana ko'rsatib o'taman. PayPal, Bitcoin, Stake qilsanglar bo'ladi, Ethereum, Litecoin, Dogecoin va Faust Payga pul yetsanglar bo'ladi. Va bu yerda mana Amazon, Visa, Netflix, Google lar ham pul yetsanglar bo'ladi. Asosiysi mana Ethereum, Litecoin, Bitcoindan biz Payr hamyonimizga pul yetsa bo'ladi, Dogecoinni ham va mana Faust Pay hamyoniga ham pul yetsanglar bo'ladi. Eng minimum Faust Payga yetsa bo'ladi, ko'rib turganingizda mana 250 coin yetsa bo'ladi, 25 sent bo'ladi ko'rib turganingizda. Hozir mening balansimda 25 sent bor, lekin men yechmayman, sal ko'proq qilib bu saytdan yechib olishim mumkin. Endi orqaga qaytamiz. Mana boshqa Bitcoin, Ethereumlarga minimal kassa sal kattaroq bo'ladi, ya'ni 2.5 coin, 2.5 ming coin, 2.5 dollar bo'ladi. Endi sizlarga yana bitta zo'r joyini ko'rsatib o'taman. Bu mana leaderboard bo'limi. Bu bo'lim orqali mana ko'p zadaniyalar bajarib pul ishlashingiz mumkin. Mana 500 dollargacha pul ishlashingiz mumkin. Ya'ni bu kunlik. Endi oyligi 5000 dollargacha, ya'ni zadaniyalar bajarib pul ishlashingiz mumkin ko'rib turganingizda. Bu prosta zadaniyalar bajarganingiz uchun konkursda ishtirok etib pul yutuqlarini yutib olishingiz mumkin. Endi rewards bo'limi, eng yoqqan bo'limi menga. Shu bo'lim orqali mana 2.5, ya'ni 25 sent ishlab olganman. Bu yerda faqat pastdagi silk, ya'ni opisaniyadagi va zakriplyonniy kommentariyadagi silk orqali registratsiyadan o'tsangiz, shuni bir marta o'ynashingiz mumkin. Mana boshda registratsiyadan o'tganimda bir marta shunda o'ynaganman va 250 coin yutib olganman, ya'ni 25 sent. Bu bo'limda registratsiyadan o'tib, ya'ni bitta pastdagi silk orqali registratsiyadan o'tsangiz, faqat bitta o'ynashga beradi saytga kirganingizda. 250 dollardan, ya'ni 25 sentgacha sarmoyasiz pul ishlab olsangiz bo'ladi. O'z tugmasi turadi bu yerda, ya'ni aylantirish degan, o'shani bir marta bossasizlar, bu sizlarga randomli sonni tanlab beradi. Mana ko'rib turganingizda sayt 100% to'laydi, vabshe top saytlardan hisoblanadi. Kirib bemalol pul ishlashingiz mumkin. Mana bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt ilkasi opisaniyada va zakriplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib bemalol sizlar ham yaxshigina summalar ishlab olishingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda ishtirok etish uchun mening kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Xuddi shu ko'rib turgan videolarga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariyada xohlagan so'zingizni yozib qo'yishingiz kerak. Demak, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid etaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.